10 secondi, 10 secondi. Perché Osmant usa una raga tipo per 3-4. Assalamu alaikum freestyle o'quvchilari. Bugun biz internet sayti yasashni birinchi darsini boshlaymiz. HTML'dan boshlab. Xo'p. Buning uchun biz uchun ingliz tilida qo'yilgan saytlardan eng yaxshisi boshlanishga www.schools.com sayti juda ajoyib yordam beradi. Biz bu saytda HTML, CSS, JavaScript va hattoki Python, PHP programmalargacha o'rganishimiz mumkin. Endi biz HTML'dan boshlaymiz. HTML o'zi nima? HTML eng boshlang'ich programmaga kirish bo'yicha sizga saboq beradigan matn teruvchi ulkan til hisoblanadi. Hypertext Markup Language, ya'ni ulkan matnli belgilovchi til degan ma'noni bildiradi. HTMLda bizga oddiy abbreviaturalarni uchburchak qovus ichiga qo'yilishida tag va unga qo'shimcha ravishda attributlar bilan biror bir matnni sharhlashni o'rganamiz. Misol uchun biz e'tiborimizni birinchi o'rinda kerak emas narsalarga jalb qilmagan holatda matn terishdan boshlaymiz. Siz bilan o'tadigan birinchi matnimiz bu H1 hamda P. H1 hamda P matnlari nima uchun kerak? Xo'p, H1 aslida ingliz tilida header so'zidan olingan. Va ko'rayotgan bo'lsangiz, bu sarlavha degan ma'noni bildiradi. Xo'p. Ichida yozilgan so'z my first heading, ya'ni mening birinchi sarlavham. Ya'ni mening birinchi sarlavham. Xo'p. Nega endi H1 deb yoziladi? H1 so'zining ma'nosi nima? Xo'p, buni keyin o'tamiz. Ikkinchisi P. P bu paragraf so'zini qisqartirilgan ma'nosi hisoblanadi. Ya'ni ichiga birinchi paragraf ranni bosamiz va birinchi paragrafim degan so'z chiqadi. Xo'p, endi farqini ko'ryapsizlar. H1 da yozuv albatta sarlavhaga mos katta bo'lib yoziladi. P da oddiy matn teriladi. Endi H1 ni nima uchun birligini sababini tushuntirib ketamiz. H2si ham bor buni. Albatta biror bir abbreviatura, ya'ni tag uchburchak qovus ichiga uni qisqartmasi qo'yiladi, yo H1 yoki H2 P va shunga o'xshaganlar keladi. Va qovus yopilganidan keyingina biror bir so'z yozasiz. Ikkinchi sarlavha. Va yopilganda kod keyingi pastdagi kodga ta'sir ko'rsatmasligi uchun, ya'ni mana mana bittagi H2 P ga ta'sir ko'rsatmasligi uchun mana mana shu H2 ni to'xtatamiz. Ya'ni slash bilan yopamiz. Ko'pchilik buni drop ham deydi. Mana endi kod mana mana bitta boshlandi, mana mana bitta tugadi. Agar bu kod bo'lmasa, hozir tekshirib ko'ring, mana ikkinchi sarlavha. Farqini hozir ko'ryapmiz. Sarlavha H1 kattaroq, H2 kichikroq. Agar biz H2 ni hozir olib tashlaydigan bo'lsak, ya'ni yopmadik, H2 tugamadi va bu narsa pastga o'tib ketadi. Ya'ni mana mana bitta H2 ni ochdik-ku, lekin uni yakunlamadik. Va H2 P'dan ko'ra kuchliroq tag bo'lgani uchun mana mana bu yerda H2 hali ham tugagan edi. Agar bundan keyin biror bir so'z yozsak ham unga ham ta'sirini o'tkazadi mana. Ana endi biz buni bitta yakunlaymiz. H2. Ana endi buni ta'sir doirasi tugaydi. P'ligicha qoladi va tagsiz matn o'zini odatiyligicha qoladi. Xo'p, endi
H1, H2 bile neçi geçe? Bile 6 geçe. H3 var. H4 var. H5. Tam da H6. Mana farqlarini ko'rdingiz. Borgan sari kichrayib, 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 kichrayib ketadi. Lekin qalin yozadi. Paragraf bo'lsa oddiygina. Ya'ni bugun siz bilan sarlavha 13-dagi matnni o'qdik. Siz bunga biror bir narsani asos qilishingiz mumkin. Masalan, Google dan biror bir matnni teramiz. Misol uchun bu sayfaga kiramiz. Xo'p, o'zbek tiliga sozlaymiz. Sarlavhani ko'chiramiz. Bitta sarlavhaga joylaymiz. Ctrl V. Bu hozircha kerak emas. Ana endi matnni olamiz. Bu yoqqa qo'yamiz. Run bosiladi. Mana bizani sarlavhamiz va matn. Mana internet saytida sarlavha qanaqa yasaladi-yu, uni ichidagi matn qanaqa yasaladi. Bu oddiy H 1 dan 6 gacha va P da yasalishi ko'rsatilgan. Har bitta saytda mana shunaqa yasaladi. Xo'p, endi bu bitta mavzu. Keyingi mavzu. Bizda tanishadigan boshqa teglar ham mavjud. Xo'p. Mana H1, H2, H3 farqlar. Boyagi oddiy oddiylaridan birinchi darsga tanishtirishga harakat qilamiz. Xo'p. Keringmas tagidan hozircha o'chirib turamiz. Hatto savob qiling bu pi. This is a paragraph, ya'ni bu paragraf. Xo'p, bizani shunga o'xshash yana bir qancha teglarimiz bor. Misol uchun B va bu ham xuddi shunaqa yopiladi. Va abzas tashlash uchun faqatgina P abzas tashlashga ishla oladi, lekin boshqa tegla abzas tashlamaydi o'zidan keyin. Shuning uchun abzas tashuvchi alohida yana bitta teg yasaymiz. BR.
Fakat bunu yapış şart demez. Çünkü bu içinde çıkan komponent, yani bana yazı saklamaydı. Şunun için bunu yapışımız şart demez. Bu oranı açı verelim. Evet. Hop. B. E. Niye mi yapalımız? O yani B. Hop. Bundan kegen. Hop. Oddiy B kod deb yozamiz. Hop. 2. Hop. Yana ichida bitta kod qo'yamiz. Sal. Va 2 yozamiz. Bu ajoyib bu. Ve B'ni ham yapamiz. Şimdi kuruydu için hani kuruyoruz ki P adlı paragraf uzdan kegin abzas ve abzasdan kegin bir katlar joyam taşıyken B'miz kalın yazıyor, yani Word'da bu nasıl jirni deyiladi, İngilizce'de bold sözden onun ya. Hop, E'miz italik, Word'da bu nasıl kursiv yazıyor deyiladi. Hop, kod, yani kod üslubu da yazmış. Burası bu kod yazmış bu siz. Adli metin acaratır şu. Aynı şu tek içige metin kırtas. Hop, endi B. 2. B'de yazılıyor. İtibar verin. Bunun içindeki 2. Sub da yazılıyor. Yani sub. Sub sözü ne var yani? Sub sözü İngilizce super script sözü da oluyor. Yani tepeye çıkarıp yazış. Kod düşünürsen başka çeşeyen bu. Sub en az sub. Bu nerse bunu paske düşürü var. Yani bu İngilizce'de subscript. Yani paske düşürü bir yazış diyen anlamıdır. Hop, endi HTML dersinde matnlarni o'qib oldik. Endi matndan tashqari boshqa hujjatlar, ya'ni rasmlar yoki videolarni joylashga o'tamiz. Hop, rasm video qanaqa joylanadi? Rasm video juda oddiy. Misol uchun rasm hozir bitta ko'rganmiz. Natijada rasm qanaqa joylanadi? Oddiy bitta header, ya'ni H2, ikkinchi razmerdagi sarlavha va rasm joylashdagi. Xo'p, mana bu rasmning ismi va uni formati. Birinchi rasm ismi qanaqa bo'lsa shunaqa qo'yiladi va nuqtadan keyin uni formati qo'yiladi. Formatga JPEG yoki PNG yoki GIF yoki bo'lmasa shunga o'xshash boshqa formatlar ham qo'yilishi mumkin formatga qarab. Agar rasm ismi noto'g'ri bo'lsa, noto'g'ri chaqirilsa yoki bo'lmasa format noto'g'ri chaqirilsa, mavjud bo'lmagan rasm chaqirilmaydi va bu yoqqa chiqib kelmaydi. Hozir biz bu rasmni boshidan qo'yish uchun buni kopirovat qilib olamiz ismini va 0 dan yozamiz. Link bu biz uchun image so'zini qisqartmasi img so'zi kerak. Biz img so'zini yozib oldik. Va buning ichiga atribut yozamiz. Atribut bu tagga qo'shimcha ravishda yordam beruvchi vosita. Endi img nima vazifani o'taydi? Img rasm chaqir degan buyruqni beradi kompyuterga. Demak, kompyuter birinchi buyruqni rasm chaqirish. Kompyuter ikkinchi savolni beradi. Qaysi rasmni chaqiring? Ana o'shanda siz atribut keltirasiz. Source so'zini qisqartmasi bo'lmish, source yozasiz. Atributdan keyin doimo barobar va ikkita qo'shtirno orasiga chaqiriladigan rasm nomi yoziladi. Boyiga rasm nomini qo'yamiz. Pic. Hop, trally.jpg. Mana endi rasmni chaqirdik va qaysi rasmni chaqirayotganimizni ham nomini yozdik. Ho,
Ana endi rasm bu yerda paydo bo'ladi. Mana bizani rasmimiz. Abnalik qilganimiz. Hozir bu narsani o'chirib olaylik. Rasm yo'q bo'lsin. Ana rasm yo'q. Buni qayta qo'yamiz. Mana rasm bor. Xo'p. Endi biz rasmni xohlagancha kichraytirib qisqartirishimiz mumkin. Buning uchun biz width ya'ni inglizcha yana bir attribut hisoblanadi. Kenglik, ya'ni shirina eniga razmer beramiz. 200 piksel. Biz doim pikselda beramiz. Run qilamiz. Demek kengligi 200 piksel bo'ldi. Endi bo'yini ham beramiz. Height inglizcha boy. Bu ham attribut barobar va ikkita qo'shtirma. Buni bo'yini biz keling 100 qilamiz. 100 piksel. Mana nisbatan kichraydi. Buni ko'paytirsak bo'y cho'zilib boradi. Albatta bu narsani bo'yini uzunroq qilishimiz ham mumkin. Rasm shunga cho'ziladi, lekin deformatsiya bo'ladi. Ya'ni rasm bo'yiga cho'zdingizmi, eniga ham cho'zib qo'yishingiz kerak. 700 qilamiz. Mana endi rasm sal o'zgarib keldi. Rasm xohlagancha katta qilib yoki kichkina qilishingiz ham mumkin. Masalan 50 ga 20 bersangiz, rasm juda kichkina bo'ladi. 150 qilsangiz, kattani shunda shunga qarab, xohlagan qarab rasmni qo'yasiz. Demak, bu rasm qo'yishi HTML da oddiy formulasi. Bundan tashqari yana bitta qo'shimcha attributi bor, lekin buni shart deb o'ylamayman, lekin ko'pchilik bu narsani yozadi alt. Alt ham attribut. Altga misol uchun hop. Uyning rasmi deb yozib qo'ysangiz, mana rasmda uy rasmi bor. Mabodo mana mana bitdagi rasm ismi noto'g'ri xato berilsa, ya'ni trolli emas, truli deb berilsa, ram bo'lsa, rasm yo'q bo'lib qoladi va altga yozgan uyning rasmi degan nomingiz mana mana rasmni o'rnida chiqadi. Ya'ni bundan siz qaysi rasm yo'q bo'lib qolganini fahmlashingiz mumkin. Alt faqat shuning uchun kerak, boshqa narsa uchun alt kerak emas. Shuning uchun alt u darajada shart bo'lgan attribut hisoblanmaydi. Xo'p. Endi video yasashga o'tadigan bo'lsak, video yasash rasmdagi oson. Xo'p. Buning uchun bizga yana bir qo'shimcha videoni chaqiruvchi attribut kerak bo'ladi. Mana mana bitta biz video yasovchi attributlarni ko'ryapmiz. Xuddi rasmga o'xshab image bo'lmasa, bu yerda video chaqiriladi. Bitta ham kengligi beriladi va bir ikkita qator kod beriladi. Mana hozir bosqichma-bosqich siz bilan yozib chiqamiz. Mana mana bitta boy ko'rganimizdek source'da videoni ismi. Buni yana kopyalab chiqib olamiz. Biz uchun bu narsa kerak. Videoni ismi va uni formatda MP4 formatda. Mana mana bitta natija, bizning videomizdan natijasi. Xo'p. Endi bu narsani boshidan yozib chiqadigan bo'lsak, mana quruv joyiga yozamiz. Bu video o'zi buyruq berdik. Video kelgan. Ana endi ularda bitta savol tug'iladi kompyuterda. Qaysi videoni chaqirish? Ana endi biz videoni ismlarini va attributlarini yozib chiqamiz. Rasmdan farqli o'laroq biz videoni yopib ham qo'yamiz. Rasmni biz yopmaganlik, lekin videoda yopish shart. Chunki videoda attribut tagi rasmga qaraganda boshqacharoq hisoblanadi. Bu yerda source ya'ni manzil. Undan keyin source attributi. E'tibor bering. Source bu tag, source bu attribut. Ana ichiga boyiga videoni ismini yozamiz. Xo'p, ana endi type ya'ni videoni tipi.
bunu ko'rsatsam bo'ladi, ko'rsatmasa ham bo'ladi. Lekin qonun bo'yicha buni ko'rsatib o'tish kerak. Xo'p. Type'ga video / empty tor. Va source yopiladi. Ana endi videoga ozgina kenglik beramiz. Width boyligidagi 400 piksel beramiz. Çünkü ekranımızga yaxshiroq o'rnashadi. Ve controls, ya'ni controls qo'pqoq etganda bu pult. Bu ham atribut, ya'ni videomizni play'ini yoki bo'lmasa uni remotkasini ko'rsatib beradigan narsa controls. Agar controls bo'lmasa videomizni quruq qimirlaydigan rasmga aylanib qolishi mumkin. Runni bosamiz. Xo'p, bizana video yuklanmoqda. Xo'p, ana yuklandi bizana video. Demek bizde control spot kengligi 400 piksel. Keling shularni o'zgartiramiz. Xo'p, play bor, pause bor. Controlsni o'chirib tashlaymiz. Xo'p, yangi tip bo'lgani uchun controlsda ishlamayapti. Eski tip bo'lganida faqatgina pultlari o'chib qolgan bo'lardi. Xo'p, mana sal kechiroq zagurska bo'ldi. Mana bizani videomiz quruq rasm. Quruq rasmdan iborat. Buni yoqib bo'lmaydi. Lekin bitta ayyorona uslub bor. Controls qo'shmaymizda autoplay degan atribut qo'shib qo'yamiz. Bu nima autoplay? O'zi nomidan avtomatikki video yoqilib ketadi. Mana. Lekin buni to'xtata olmaymiz, chunki bizda controls funksiyasi yo'q. Control pulti yok. Qaysidir saytga kirganimizda video avtomatik yoqilib ketadi-yu, lekin siz u videoni ko'rishga majbursiz, to'g'ri saytdan chiqib ketmaguningizcha. Aynan shu autoplay atributi ishga tushgan bo'ladi. Controls atributi o'chirib qo'yilgan bo'ladi. Biz controls atributini qo'shamiz. Videoyimizga avtomatik yoqiladi-yu, lekin uni o'chirib qo'ya qolamiz. Demak, bizda controls va autoplay nima vazifani bajarishini ko'rdik. Endi mana bitta source videoda murakkabroq bo'lgani uchun esida bo'lsa rasmda source o'zini yozardik, videoda bo'lsa source ham ishlatilyapti. Videoning ichida video ochiladi. Video tagining ichida fix va autoplay controls atributlari video yopiladi. O'rtada source, ya'ni manzil va qaysi videoni ismligi va formati va tipi keltiriladi. Va bizani videomiz tayyor. Endi bitsa o'zgartirishimiz mumkin, 600 qilishimiz mumkin. Shunga yarasha videomiz ham kengayadi. Xo'p, bu videoni qo'yish. Mana endi biz audio elementlarini qo'yishga o'tamiz. Xo'p. Audio elementlari nima? Audio elementlari asosan bizdagi MP3 nomi bilan mashhur bo'lgan elementlar ismini olamiz va audio elementlarini boshidan bir chekkadan yozamiz. Buning uchun biz audio so'zini chaqiramiz. Ya'ni kompyuterga audioni chaqir degan buyruq. Shunda kompyuter bizga ikkinchi savolni boyidagi beradi, ya'ni qaysi audioni chaqirish. Shunda biz unga qaysi audioni chaqirish kerakligini yozamiz. Boyidagi source. Self. Audio nomi. Audio tipi. Slash. Bu bizda bu MP3 tipida. Va audioga albatta controls qo'yamiz. Xo'p. Keyin shu narsani undaylik qilamiz. Run qilamiz, bu yerda audio yo'q, boyiga yozgan narsamizni qaytaramiz. Mana audio paydo bo'ldi. Va bizda audio ishlaydi.
Bunu ko'rayotgan bo'lsangiz, iskacha tugmasi ham bor hatto. Avtomatik tarzda chiqib keladi bular. Demak, controls mana bu, mana shu vaqtlarni, perimetrlarni, ovozlarini va hattoki mana bu iskacha tugmasini ham, play tugmasini ham ayni controls chiqarib beradi. Source da uni manzili va audio nomlari keltiradi. Demak, biz HTML'da bugun 3-ta to'rtta toifa o'tdik. Matn kiritish asosan, xo'p, matnning turlari, xo'p, audio qo'yish, video qo'yish va rasm qo'yish. Keyingi darsimizda HTML asosan skeletlari qanaqa yasalishi va HTML sal murakkab jihatlarini va CSS'ga ulash jihatlarini ko'rsatib o'tamiz. Keyingi darsdan kuzatib boring.